Нархи қучқоро, бародаро, инамина 3700 сомон карда, 3700 сум qilibdi buni. Так, bulari 5000 dan ekan. 5000 inosh. 5000 dan. Mana. 5000 narx mondagi. Так. Bozor nechi qildi dedingiz, aka? Nechi qildi shularni? 4600, ha? 4600 somon karday. 4600 somon qilibdi. Mana. 4600. Qo'chqorlarni eng oldilari shular bo'lsa kerak. Yana ko'ramiz дальше. Mana 6000 somon narx mondagi. Так, bozor tarozi 57 pursiday. 6000 deyapti. Bozor taroziga 57 dan so'rabdi ana shu qo'chqorni. 57. 5000 qildi deyapti yana bozor. Mana shu. Bunisi qancha bo'lyapti? 4,5 deyapti. 4,5 deyapsizlar. Necha qilyapti bozor? Bozor 35-36. Bozor 35, 36 ham xil. 4,5 deyapti, bozor 35, 36 qilyapti ekan. Marhamat, Drabilkay universali shamol omadagi du namud, чоркунҷаш круглый, 28 та тиғ дорад, малаточный, сеткаша айҷаш мемонед, мана резин мондаги намиҷаша чанг намебарорад. Мотор 6 киловатта, яъни 3500 оборот, 220 волт кор мекунад, нархаш 3600 сом, бо ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон ба доставка дорад. Марҳамат, касе бор дошта бошад, аз Москва ба Тоҷикистон бор мебарем. Марҳамат, фирмаи Шекент ба занг занедтон, фирмаи Шекент боротона хушрӯ карда аз Москва ба Тоҷикистон мерасонад. Агар боротон ай 100 кило зиёд бошад, Ҳасанали салом регар занг занед, иншалло скидка мешавад. Mana tarozi ba 60 so'm soday. Bozor nechi qildi? Ey! Nechi deydi? Ey dehqon, nechi deyapti? 60 somoni. 60 somon. Taroziga nechi so'rayapti endi? 58 so'rayapti, berganim yo'q. 58, ha? Mana 60 deyapti, 58 bermabdi. 50 60 gupsoday tarozi bor. 58 pulsiday надо. Nomerlar yozib qo'ying, agar regar Mana. bo'yicha so'yib доставка. Ayting, nomer. 986 986 81 81 257. 257. Территорияи Регарба qushda доставка мекунад. Любой joyga borib so'yib beramiz. Mana rafta qushda metiyar mana. Agar darkor bo'sha. Mana 3,5 narx mondagi, bozor 27 nimi karday. 3,5 dan deyapti, bozor 27,5 dan qilibdi. Mana shular. Bozor 27,5 dan qilibdi. Kilo barkash. Qani? 95 kilo bu. 95 Tamam kilo. Tamam, уже chiqqan. 95 kilo. Ha, ko'tar. 95 kilo bromad mana. 95 kilo bromad. 95 kilo. Nima bo'ldi? Olindimi bu? Olindi. Nechida oldingiz? 58 dan. 58. Mana 58 tarozi bor guruhda. 58 dan oldi. Tavakkalda bu ish. 95 kilo chiqdi, 95 kilo bromad. Mana sog'liq. Nechi qildi bozor? 24. Bozor 24, 24 karday. 3000 somon narx mondagi. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'ozda. Nimachi? Qo'chqorchi? 3,5. 3,5 somon narx mondagi. Bozor nechi so'radi uni? 3000 ha? Bozor 3000 somon karday. Mana. Bozor 3000 qilibdi. Mana 3,5 somon narx mondagi Qo'chqorova. Bozor 28 kursiday. 3,5 dan narx qo'ygan, bozor 28 dan so'rabdi. Qo'chqorlarni. Bu sen qo'chqormi yo? Qo'chqor, qo'chqor. Ishon qo'chqor bunday. Bu ham shunday narx, ha? Hammasi yan narx. Bir joyli biron marta so'radimi? 29 dan. Ya joya 29 karday har sesha. Bir joyli 29 qilibdi. Hattak 3,5 narx mondagi 3,5 dan narx qo'ygan, bir joyli 29 qilibdi. Mana qo'chqorchilar bunday. 32 нарх мондагӣ, бозор 28, 27 кардай qo'chqorcha. Так, urg'ochi qancha? Urg'ochi 25. Modash 25. 25 deyapsan. Ne so'ra bozor ki? Bozor 19 20 karday. Bozor 19 20 qilibdi, 25 narx qo'ygan urg'ochisiga. Inam yo'q moda, barodaru. Так, 22 narx mondagi. Bozor nechi qildi? 22 dan qo'ygan bo'lsangiz narxini bozor nechi so'radi? Bozor shuni so'ragan yo'q, 22 deyapman. Birontasini so'ragan yo'q. So'rayapti, 17 deydi, 16 deydi. Ha, bozor 17, 18 pursida. Дар мобайнаш якташ нар мондаги, ҳамаш мода. Mana. 22 нарх мондаги, bozor 17, 18 карда мода o'sha. Erkagi qancha bo'ldi? Erkagi 23 qilsa. 23 kasoda, ya? Nechi deyapsiz o'zingiz? O'zi nechi deyapsiz? Bugun 27. 27 narx mondagi narishda. Erkagi 27 narx qo'ygan, 23 qilyapti ekan bozor. Inami 18 nimba savdo karda giriftay nar buday. Mana bu 17 20 oling, sotildi. 17 20, 17 20 ba savdo karda giriftagi. Moda ha bunisi? Ha, bu modda. Ha. Bunisi kattasi. Kattasi 28 deyapman, 25 qilishyapti, 24 qilishyapti. Bu ham urg'ochi ha? Yo'q, erkak. Erkak ha? Mana bu qashqachani 1000 so'm qilishyapti. 1000 so'm ha? Buchi erkakmi, urg'ochimi? Yo'q, urg'ochi. Urg'ochi. Хеле нарх. Инамия 28 тава савдо карда гирифта мана. 28 taga olibdi. Bu bo'g'ozmi? Bu sotildi ha, bu. Bo'g'oz ekan. 28 taga olibdi. Savdo qilib. Savdo qilib 28 ta olibdi. Bular qanchadan deyapsiz aka, bitta reklama qilib ketaylik, narx-navoni bilsin. Mana bu 26 ga savdo bo'ldi. 26 ta 26 ta savdo karda girifta 26 ta. Kattalarini qanchadan deyapsiz? 35. Nechi? 35. Nechi so'ra bozor? 3000 ga 3000 somon karda safeda. 3000 somon 35 deyapti. Kisha 26 ta. Yaroz, amitan 5. Voy, nima savdo bo'ldi? Mana uloqqa qo'y ekan do'stlar mana buni. Nechiga savdo bo'ldi? 60 ga 760. Nechi? 760. 760. Mana 860 somonga savdo karda girib. Uloqqa qo'yar ekan do'stlar mana. Takacha. 760. Ketdi. Har dusham nar. 5,5 somon narx mondagi. Nechi qildi dedingiz? Nechi? 5,5 deyapman, bu yoq. Nechi qildi? 4700 ga. Sho'ri 700 qildi. Mana 5,5 deyapti. 4700 qilibdi ikkovini. Ikkovi ham erkak, har dusham nar. Har dusham nar. Qo'rchov. Har dusham moda buday mana. 2000 narx mondagi. Bozor 16 17 ta karda inami dutaya. Ekoyam urg'ochi 2000 deyapti, 16 17 dan qilib tonish. Urg'ochilar. Mana nechi qildi bozor? 16 17 qilyapti. 16 17. Nechi narx qo'ygansiz? Mana 2000 mana haqiqat gaplar bo'ldi do'stlar mana. Original gap deydi-ku mana. 16 17 dan qilibdi. Mana har dusham nar 38 ruxsat. Nechi qilib bozor? Buni 23 qilyapti. Ina 23 karday. 23 qilibdi. Bunisichi? Buni 25 qilyapti. Isha 25 karday. 25. Isha 25 karday. 25 unisini qilibdi, 23 unisini qilibdi. Mana Ҳардушам нар 2250 савдо карда гирифта. 2250 сомонdan savdo qilib olibdi. 2250, 2250.